Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammadin va alihi vashabi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi svet yo'q ekan, shu ovoz yetgancha gapirib turaveramiz endi. Kech qolib kelganlar endi xafa bo'lishi yo'q. Yo'q, uni svet yoqib ko'ringlarchi, yondimikin? O'chirib qo'yildi. Ikkinchidan buni o'qib qo'yilmabdi. Alloh taoloning shariatini insonlarga olib kelgan hamda insonlarga ibrat namuna bo'lish uchun hayotlarida mana shu shariatni tatbiq qilgan payg'ambar va anbiyolarga salom va salomatlar bo'lgan bo'lsin. Payg'ambarlar silsilasidan mana Odam alayhissalomdan boshlab biz mana shu kungacha Musa alayhissalomning qissasigacha o'rgangan bo'ldik. Mana bugungi suhbatimizda inshaalloh Musa alayhissalom va Muhammad alayhissalatu vassallamgacha bo'lgan bosqichdagi kelgan payg'ambarlarning hayotini gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. Mana shu Musa va Muhammad alayhissalomning orasida bosqichda kelgan payg'ambarlarning ulug'lari bu Davud va Sulaymon alayhissalomlar. Va Musa va Davud alayhissalomgacha bo'lgan bir qancha payg'ambarlarning hayoti ham borki, ularni bugungi suhbat inshaalloh suhbatlashgan bo'lamiz. Banu Isroilga Alloh taolo ana shu Baytul Maqdisga kirishlikka buyurgan paytda Banu Isroil bosh tortdi. Va mana shu itoatsizlik uchun Alloh taolo ularni 40 yil Sayno vodiysida sargardonlikka hukm qildi. Hech qaysi qavm tarixda bunchalik uzoq muddat jazolanmagan edi. Qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fil ard. Alloh taolo aytdi, albatta bu shahar sizlarga haromdir, 40 yilga yer yuzida sargardon bo'lasizlar. 40 yil sargardonlik ichida Musa va Harun alayhissalomlar vafot etdi. Mana shu Harun alayhissalom vafot etganidan 2 yildan keyin Musa alayhissalom vafot etdi. Mana shu Musa alayhissalomning vafot etishi haqida bir qancha rivoyatlar bor, shundan birini keltirib o'tamiz. Alloh taolo hech qaysi payg'ambarning jonini unga abadiy hayotni ixtiyor qilishlik bermasdan turib jonini olgan emas. Ya'ni Azroil alayhissalom har bir insonning jonini so'ramasdan olar ekan, lekin payg'ambarlarning iznisiz ularning joni hech qachon olgan emas. Bu tushadi qatorda Musa alayhisolatu vassalamdan ham Azroil alayhissalom kelib jonini olishini so'raganda Musa alayhissalom mana aytdik, tabiati qattiq dag'al odam bo'lgan. Shu bir shapaloq qo'ygan ekan farishtani. Shunday rivoyatlar keladi. Va shunda Azroil alayhissalom Alloh taoloning huzuriga chiqib, Parvardigoro, vafot etishlikni xohlamaydigan bandaga jo'natibsan meni dedi. Va Alloh taolo tomonidan Musa alayhissalomga bir taklif qilindiki, Azroil alayhissalom uni yetkazib aytdi: "Ey Musa, xohlasangiz, o'lishingni xohlamaydigan bo'lsangiz, hozir kaftingizni sigirni ustiga qo'ying. Ya'ni sigirni beliga qo'yingki, qo'lingiz ostida nechta tuk jamlansa, har bitta tukka 1 yildan umr ko'rasiz" deydi. Ya'ni bu narsani fikr qilib ko'radigan bo'lsak, bu qancha yil bo'ladi? Ya'ni Musa alayhissalomki Banu Isroilda mana shunday bir noshukurlikni, Banu Isroildan shuncha bir itoatsizlikni ko'rib, hayotdan zerikish kerak bo'lgan odam bir nazarimizda. Lekin shu kishi ham yashamoqchi bo'lgan ekan. Shunda aytdiki, keyinchi dedi. Keyin nima bo'ladi? Keyin dedi Azroil alayhissalom, baribir joningizni olaman. 1000 tadir, 2000 tadir, 5000 tadir, baribir bir kun nima bo'lasiz? Vafot etasiz. Kullu nafsin za'iqatul maut. Har bitta jon egasi borki, o'lim sharbatidan albatta totadi. Shunda Musa alayhissalom aytdiki, agar o'shanda o'lish kerak bo'lsa, hozir olaver jonimni dedi. Hech qaysi payg'ambar dunyoda abadiy qiyomatgacha yashashlikni ixtiyori berilganda xohlagan emas. Biz dunyoda eng qo'rqadigan narsamiz o'lim. O'lim nima? O'lim bu haqiqiy hayotda birinchi qadami. O'lim nima? O'lim mana shu mashaqqat dunyosidan chiqib ketishlik. O'lim nima? Bu vatanga borishlik. Odam alayhissalom jannatda yaratilganmidi? Otamizni tug'ilgan joyi yoki yaralgan joyi vatan bo'ladigan bo'lsa, hammamiz otamiz Odam alayhissalom jannatda yaralgan edi. Bizning asl vatanimiz bu jannat edi. Inson o'lsa qayoqqa boradi? Kunda 5 mahal peshonasini yerga qo'yib, yig'layotgan Robbisining oldiga boradimi? Ana shu so'fiylikda bir pokiza davrlarida bir so'fiy vafot etsa, uni mayitni ko'tarib, kalla-sunnaylar bilan olib borilar ekan qabristonga. Nimaga? Nimaga to'y qilasizlar desa, hatto o'yda bu. Bir umr yig'lagan o'zini ma'shuqasi 7 oshiq. Bu albatta to'y deb turib, to'y qilib ko'mishgan ekan. Ya'ni innaka mayyitun va innahum mayyitun. Sen o'lasan, Muhammad alayhisalom, siz albatta mayyit bo'lasiz va boshqalar ham albatta mayyit bo'ladi. Mana shu narsani esdan chiqarib qo'yamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham birodarlar, ana shu abadiy qolishlik taklif qilingan edi. Ana shu vafot qiladigan kunlar kelgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kasal bo'ldi. Yonida xizmatchi yigiti bilan Jannatul Baqi, ana shu Baqi qabristoniga chiqdi-da, ana shu yerlardagi mayitlarning haqiga duo qildi. Qiyomatda men qo'shnilarimni so'rab olaman Allohdan dedi. Shunda Rasululloh, sizni qo'shnilaringiz kim deyilganda, mana shu qabristonda yotganlar dedi. Shunday dedi va birdaniga holi qurib yiqilib qoldi. Payg'ambarimiz o'tkazib, jinga qarashganda sababini so'raganda bu holdan qolishligini payg'ambarimiz aytdiki, hozir menga Jabroil keldi va aytdiki, Alloh sizga Muhammad salom aytdi va ixtiyorni berdi. Xohlasangiz qiyomatgacha yashaysiz. Yer yuzi islom bilan obod bo'ladi, butun yer yuzi sizni qo'l ostingizda bo'ladi. Bu bitta hol. Ikkinchisi, Parvardigoringizni diydoriga hozir ketishlik dedi. Shunda haligi yonida turgan xizmatchi yigit, Rasululloh bizni tanladingizmi? Bizni tanladingiz, biz bilan qolasizmi deb xursand bo'lib ketgan ekan. Tasavvur qilaylik-da birodarlar, Rasululloh tirik bo'lganda qanaqa bo'ladi hozir? Ya'ni haligi yigitni xursandchiligiga sig'masdan bizni tanladingizmi Rasululloh? Biz bilan qoladigan bo'ldingizmi deganda mana shu hadisni aytgan ekanki, har bitta payg'ambarga o'lim ro'baro qilinganda dunyoda qolishni xohlamagan dedi. Va rafiqil alaminal janna, Parvardigorning huzurini tanladim dedi. Mana shundan keyin bir qancha kunlardan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etdi. Agar bu dunyo dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohning huzurida chivinni qonatishchalik qadri bo'lganida, bu dunyoda kofirlar bir tomchi suv ichganchalik ham yashamasdi deydi. Ya'ni dunyoda bir qush qancha suv ichadi? Bir tomchi suv ichadi, bir ho'playdi. Mana shu suvni ham kofirga bermagan bo'lardim agar dunyo sizlar o'ylayotgandaqa yaxshi narsa bo'lganda dedi. Kofirni qarang, musulmonlar kabi yaxshi hayot kechirmayaptimi? Ad-dunya sijnul mu'min va jannatul kafir dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Dunyo mo'min uchun qafas, kofir uchun jannat. Mo'min bu dunyoda har qancha rohat bilan yashasa ham qafas, chunki oxiratda uni kutib turgan narsani oldida bu dunyo qafas. Shunday emasmi? Kofir bu dunyoda har qancha xor bo'lib, kasal bo'lib yashasin, oxiratdagi azobni oldida bu dunyo jannat bo'ladi. Chunki birodarlar, biz aytgan shu o'lim bizni la budda minhu, iloji yo'q narsa, albatta o'ladi. Hamma inson o'ladi, faqat qaysi yo'lda o'ladi inson? Mana aytib o'tganimizdek, Musa alayhissalomga ham mana shu qiyomatga yashashlik ixtiyori berilganda bu narsani xohlagani yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan ko'chalarda ketayotganda bir echkini o'lik bolasini sasayotganini ko'rdida, shunday ushlab aytdiki, kelinglar dunyoga dedi. Mana dunyo dedi. Kim shuni mendan dedi 1 dinorga sotib oladi dedi. Ay Rasululloh, agar bu arziydigan narsa bo'lganda, bir manfaati foydasi bor bo'lgan narsa bo'lganida, buni ahli egalari tashlab ketgan bo'larmi deganda dunyo xuddi shunday narsa dedi. Musa alayhisalom ham dunyoda qolishni xohlagani yo'q. Mana Musa alayhisalom vafot etganidan keyin payg'ambarlikni mana u kishini xizmatkori va izqola Musa li fatahu, o'tgan suhbatimizda Musa alayhisalom bilan Xizr alayhisalomni uchrashganini gaplashdik. Shunda yonida Yusha ibn Nun degan yigit xizmatkor bo'lib yurgan Musa alayhisalomga. U kishini vafotidan keyin Yusha ibn Nun Banu Isroilni ishini, payg'ambarlikni o'zini qo'liga oldi. 40 yillik sargardonlik tugagandan keyin Musa va Harun alayhissalomlar vafot etganlaridan keyin yo'l ochildi ularga. Ya'ni Alloh taolo 40 yilga harom deganmidi? Yo'lda topishdi va Baytul Maqdisga hujum qilishdi. Mana shu 40 yilning ichida, buzoqqa sig'ingan xalqlar o'lib ketdi. Ya'ni avlod yangilandi. Udkhulul ardal muqaddasata allati kataballohu lakum. Sizlar uchun Alloh taolo yozib qo'ygan muqaddas yerga dedi Alloh taolo kiringlar dedi. 6 oy Banu Isroil Baytul Maqdisga hujum qildi va 6 oy qamal qilib turdilar. Ana shu 6 oyning oxirgi kunlarida g'alaba kela boshladi. Ya'ni ular yengishni boshladi. Shaharni egallashga qarash boshlagan paytda g'alaba vaqti asr paytiga to'g'ri kelib qoldi. Mana ularda asrdan keyingi Shom paytini kirishi bugungi kunni tugab Shom payti o'tishligi ikkinchi kunni kirishligiga ishora bo'ladi. Biz islomimizda ham shunaqa. Kun 12 da almashmaydi kechqurun. Shom namozi o'qigandan keyin yangi kunni ketida e'tibor qilinadi. Banu Isroilga shanba kuni urushishlik, hattoki har qanday ish qilishlik harom edi. Shanba kuni dam olishlik yahudiylarda shariatida edi. Bozor kuni dam olishlik nasroniylar shariatida. Musulmonlardagi juma kuni bo'ladi. Endi kun botishlikka yaqin bo'ldi. Shom payti kiryapti. Lekin hali shaharda to'laligicha egallashgani yo'q. Hali g'alaba uchun bir qancha vaqt kerak. Vaqtni hech kim to'xtata olmaydi. Yusha alayhisalom qo'rqdi. Shuncha qilingan 6 oy qilingan mehnat, yana ozgina muddatdan keyin agar kun botib ketadigan bo'lsa, orqaga chekinish kerak, yana boshqatdan urushni boshlash kerak. Shunda u kishi quyoshga qarab aytdiki, innaka ma'mur, innaki ma'mura va ana ma'mur. Sen ham ma'mursan, Allohning buyrug'ini bajarishlikka, men ham ma'murman. Va Parvardigorga duo qildi, Allohumma hbisha alay. Parvardigor quyoshni to'xtatib bergin endi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida keladi, inna shamsa lam tuqbas li ahad li bashar illa li Yusha. Layali sara ila baytil maqdis deydi. Quyosh hech kim uchun to'xtatilgan emas, faqat Yosha uchun Baytul Maqdisga yurgan kunlarida ushlandi dedi. Quyosh to'xtab turdi, to Banu Isroil g'alabani oxiriga yetkazdi, shaharni to'lig'icha qo'lga oldi, keyin botdi. Ehtimol yana necha yuz yillardan keyin quyosh qaysidir vaqt 1 soat, 2 soatga to'xtaganligini olimlar kashf qilar. Kashf qilarlar, agar Alloh bildirsa. Shunda biz bilaylikki, biz burun bilardik bu narsani. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytibdi, Yosha uchun quyoshni Alloh taolo nima qilgan? To'xtatib qo'ygan. Mana Musa alayhisalom vafotiga qaytsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, mana dunyoga muhabbat qo'yishlik bu hamma xatolarning boshlanishi. Payg'ambarimiz aytganlar, salahu awwala hadihil umma biz-zuhdi wal yaqin va halaku akhir hadihil umma bil bukhli wal amal. Bu ummatni avvalini nima tuzatgan? Bu ummat boshida nima bilan yuksalgan? Nima bilan aziz bo'lgan? Dunyoga behojat bo'lishligi bilan, dunyoda qalbidan chiqarib muhabbat qo'ymasligi bilan va iymon bilan aziz bo'lgan. Endi bu ummat oxiri nima bilan xor bo'ladi desa, baxillik bilan va dunyoga hirs qo'yishlik bilan deydi. Demak, 2 kere 2 4 deyilganda, agar bunday bo'lsa, natija bunday bo'ladi. Bu ummatning boshlanishi dunyoga muhabbat qo'ymasligi bilan, iymoni bilan aziz bo'lgan bo'lsa, oxiri nima bilan xor bo'lar ekan? Baxillik va dunyoga muhabbat qo'yishlik bilan. Alloh taolaning mo'jizasi sodir bo'ldi va Banu Isroil Baytul Maqdisni egalladi. Alloh taolo mo'jizasini bir zohir qildi. Alloh taolo buyurdi Yusha alayhissalomga Banu Isroil ana shu Baytul Maqdisni eshigidan sajda qilgan holda Allohumma xutta anna xatayana, shu o'tgan yillarda qilgan xatolarimizni Parvardigor kechirdi, sajda qilib kirishlikka, ya'ni ruku qilib kirishlikka Alloh tomonidan buyruq oldi. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. Vaqtiki biz ularga mana shu qishloqqa, mana shu shaharga kiringlar, xohlaganda yeb ichinglar, eshikdan sajda qilgan holda kelinglar va Parvardigoro bizni xatolarimizni kechir deb aytinglar, albatta biz sizlarning xatolarni o'chiramiz va muhsinlarga ziyoda qilamiz. Musa alayhissalom ko'rsatgan bir qancha mo'jizalardan bexabar bo'lgan, Fir'avnning holidan bexabar bo'lgan bu yangi avlod Yusha alayhissalomni masxara qilishni boshladi. Xutto degan so'z o'rniga Hinto deb kirishdi. Ya'ni so'zni o'zgartirishning mana shundan boshlandi. Mana bilamiz, Injilda 110 xil ko'rinishi bor. Yig'ishtirib to'rttaga qisqartirgan nasroniylar, lekin to'rtdan u yog'iga qisqara olmaydi. Chunki valaddolin, ular haqdan adashgan. Yahudiylar ko'rib turib, bilib turib itoat qilmagan, almashtirgan, g'oyril mag'zubi, ularni g'azabiga yo'liqqan Alloh taolo. Ularga g'azab qilgan. Fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum faanzalna ala allazina zalamu rijzan minas samai bima kanu yafsuqun. Alloh ularga buyurgan so'zni o'zgartirganliklari uchun Alloh taolo rijz balosini tushirdi. To'un kasali tushdi. Shu kunda o'zida shaharda egallab sajda qilib kirishlikda o'rniga bosh tortgan kunida 20 mingta kishi bir kunda vafot etdi. Ya'ni hech qachon Alloh taolo bandasiga bir baloni, bir jazoni bermaydi, to banda o'zi buni so'rab olmagunicha. Hattoki oyog'ingizga tikan kirmaydi, bejiz. Hattoki qo'lingiz qayrilib ketmaydi, bejiz. Orqani qarangda, bir qovun tushirib qo'ygan joyingiz bor. Yo onamizga gap qilib chiqqanmiz, yo birodarlarga ozor berganmiz, yo Alloh yomon ko'radigan ishni qilganmiz, Alloh yaxshi ko'rganligi uchun bizga jazo beradi. Nima bo'lsin? Gunohidan tozalanmasin. Banu Isroil endi Falastinda yashashni boshlashdi. Banu Isroil ishlarini podshohlar boshqarardi, din ishlarini payg'ambarlar. Din mulkdan ajratildi. Din masjidda, cherkovda, hayot tashqarida. Podsholar maslahat qilar edi payg'ambarlardan, lekin o'zlari bilgan ishni qilishardi baribir. Podshohlik Yaqub alayhisalomni Yahuda ismli bolalarini zurriyotida o'shalarga meros bo'lib qoldi. Yahudaning bolalari podshohzodalar bo'lib ketdi. Endi payg'ambarlik esa Yaqub alayhisalomning Laviy degan o'g'lini bolalariga o'tib ketdi. Ya'ni bu xuddi meros singari bo'linib qoldi bu narsa. Yosha alayhissalom payg'ambar bo'lib turgan paytida, tirik bo'lib turgan paytida ham podsho edi, ham payg'ambar edi. Lekin u kishining vafotidan keyin bo'lindi. Yosha alayhissalom Musa alayhissalom vafot qilgandan keyin 27 yildan keyin vafot etdi. Ya'ni Yusha alayhissalom 100 ga kirganda Musa alayhissalom vafot etgan edi, 27 yil payg'ambar va podsho bo'lib turdi. 127 ga kirganda vafot etdi. Banu Isroil ana shu Baytul Maqdisni egallab yashashni boshladi va yana eski holati kufrga, butga sig'inishlikka qaytishdi. Baal degan shaharda Yahudiylar bir toifasi yashardilar, o'sha yerda bir butni yasab sig'inishardi. Baalbak degan buti bor edi. Baalbak, ana shu Baalni degan butni nomiga bir atalgan bir shahar bo'lib qolgan edi. Alloh taolo ularni hidoyat qilish uchun Yosha alayhissalomdan keyin Ilyos alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Qur'onda marhamat qiladi Alloh taolo: Astagfiru billah va inna Ilyasa laminal mursalin iz qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin Alloha robbakum va robba abaikumul awwalin. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. Ulamolar Baalbakka Alloh taolo Ilyos alayhissalomni payg'ambar qilib yuborganligi va qavm uni yolg'onchi qilib itoat qilishidan bosh tortganligidan boshqa ma'lumotlar mana keltirilmagan. Mana shu oyatga qaraydigan bo'lsak, payg'ambar qilib yuborganligi aniq, boshqa sahih manbalarda ma'lumotlar keltirilmagan. Ilyos alayhissalom qavmi osiy bo'lgandan keyin mana ularni tark qilib yashiringanligi zikr qilindi. Boshqa rivoyatlarda vafot etgan deyiladi. O'tgan safargi suhbatda to'rtta payg'ambarda hali ham tirik deyishadi odamlar. Deb turib shu Zakariya deb shu joyda xato bo'lib qolibdi. To'rtta payg'ambar hali ham tirik, ikkitasi osmonda, ikkitasi yerda degan gap bor. Kitoblarda, ba'zi kitoblarda. Yerdagilari bu Ilyos va Xizr, osmondagilari Idris va Iso. Mana keyingi quyida hadislar beradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan, xufton namozini o'qib bo'lgandan keyin Imom Buxoriyda keltirilgan bu hadis. Qala ara'aytum laylatukum hadihi. Mana shu tuninglarni ko'rdinglarmi dedi payg'ambarimiz. Mana shu qorong'u tunni ko'rib turibsizlarmi dedi. Sahobalar ha deyishdi. Qala fa inna ala ra'si mi'ati sanatin la yabqa man ala al-ardi ala dhahri al-ardi ahad. Hozirdan boshlab dedi. Yer ustida turganlardan hech kim 100 yil yashamaydi oshiqcha dedi. Bu sahih hadis ekan birodarlar. 107 ga kirdim, 117 ga kirdim deyotganlar bilmadiganda, Allohu a'lam. O'sha paytda yozilganda to'g'ri yozilganmi, lekin sahih hadisda keltirilyaptiki, 100 yildan oshiq umr ko'rmaydi bundan keyin deyapti payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Shu hadisda o'zi ana shu İso alayhissalomdan boshqa uchala payg'ambarni vafot etganligiga ochiq dalil bo'ladi. Hech qaysi payg'ambarni istisno qilmayapti. Mana o'tgan safar aytdik, Xizr alayhissalom tirik va chiroyli o'zimizni og'zaki ijodiyotimizda shu bir so'zlar bor edi. 16 ga kirganda, 25 ga kirganda, 40 ga kirganda o'g'il bolaga uchraydi. Boshmol bog'ida suvga o'sha bo'lsang tilab. Akalar bu gap bu. Alloh taolo fawajada abdan min ibadina deyapti. Meni hamma bandalarim qatori bitta banda edi deyapti. Demak, bandami? Kullu nafsin za'iqatul maut deyaptimi Alloh? Tirik jon borki vafot etadi deyaptimi? O'ldi. Yo bormi ichimizda Xizr uchraganlar? Xizr qo'llasidan ham bo'lmaydi. Ular vafot etgan. İlyos alayhissalomdan keyin Alyasa alayhissalom keldi. Alyasa haqida deyarli mana shu Qur'onda aytilgan oyatdan boshqa ma'lumot yo'q. Va Ismoil va Yasa va Yunus va Lut va kullan faddalna alal alamin. Ismoil Va Alyasa, Yunus, Lut ularni hammasini butun olamlarda mufassal qildik. Mana aytdik biz, Davud alayhissalom bilan Musa alayhissalomning o'rtasida kelgan payg'ambarlar haqida gaplashamiz dedik. Yusha, Ilyos va Alyasa alayhimussalom. Va zikur Ismoil va Ismoil va Alyasa va Zalkifli va kullu minal akhyar. Mana shu Qur'onda Ismoilni zikr qiling, Alyasani, Zalkiflni eslanglar, albatta ular solih kishilar edi deydi Alloh taolo. Ya'ni mana shu payg'ambar haqida faqat Qur'onda ismi keldi, boshqa ma'lumot yo'q. Banu Isroil orasida fisq fujur rivojlandi. Ularning o'rtasida bir dahshatli gunoh paydo bo'ldi, avj oldi. Bu o'zlarini payg'ambarlarni o'ldirishni boshladi ular. Hech bir kun Banu Isroil o'rtasida payg'ambarsiz o'tmadi. Kullama mata nabiy qoma nabiy Rasululloh. Bugun o'ldirishyapti payg'ambar, ertaga bittasi chiqaverdi. Bir vaqtda o'zida 3 ta ham payg'ambar bo'ldi bitta shaharda. Bir vaqtning o'zida o'ldirishaverdi. Va qatlihimul anbiya dedi Alloh taolo. Banu Isroilda qilgan gunohlarni sanab Alloh aytadi, yana payg'ambarlarini, o'zlarini payg'ambarlarni nima qilishar edi? O'ldirishardi ular deydi. Nimaga Alloh taolo Qur'onda eng katta qissa qilib Banu Isroil qissasini zikr qilyapti? Bularni kimligini ko'rib qo'yishligimiz uchun. O'zlarini qavmidan bo'lgan Fir'avnning pichog'ini xor qilib so'yib turgan holatidan olib chiqib ketgan, dengizni yorib o'tgan, Misrda 9 ta mo'jizani ko'rsatgan Musa alayhissalomga qilgan muomalasini ko'rdik. Ya'ni shuncha ularda azizlikka olib chiqib qo'ygan payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rdik-ku, endi itoatsizlikda, Allohga osiyligida hech kim ularga bo'lmasligini ham ko'rdik. O'shuning uchun Alloh aytayapti: "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim." Sen in'om qilib bergan bandalaringning yo'lini bergin. U adashgan nasroniylarning ham yo'li bo'lmasin, seni g'azabingga uchragan yahudiylarning ham yo'li bo'lmasin dedi Alloh. Shuni deb o'rgatyapti Alloh taolo. Bekorga Fotihada o'qimaymiz kunda 30-40 marta birodarlar. Shu oyatlarni o'qiyotganda mana shu narsalar esimizda tursin. O'shalardan qilib qo'ymaganiga Alloh taologa hamd sano aytaylik. Amaliq degan bir xalqlar bilan jang qilardi. Amaliq degani bu haligi nima deymiz? Jussasi katta odamlar deb aytilar ekan. Bo'y basti boshqalarnikidan ko'ra uzunroq bo'lgan odamlar shular bilan jang qilishar edi. Ana shu janglarning birida Banu Isroil yengiladi. Qaqshatqich mag'lubiyatga uchraydi va o'zlarida bo'lgan tobutni oldirib qo'yishadi. Tobut nima u? Tobut bu yog'ochdan bo'lgan bir sondiq edi. Bu sondiqning ichida Musa, Harun alayhissalomning qolgan kiyimlari bor edi. Musa alayhissalomning asosi bor edi. Toshlarga yozilgan Tavrot lavhalari bor edi va osmondan tushgan man bo'lar edi. Ular mana shu lavhani ko'rganda biz Xudo yarlaqagan xalqmiz, bizni peshonamizni Alloh taolo nima qilgan, zuvolamizni katta olgan deb xayriga qarashardida, qalbiga xotirjamlik tushar edi. Urushlarga ko'tarib borishardi. Biz bilan dengizni yorgan, ilonga aylangan aso bor. Shu narsa ularning yuragiga quvvat bag'ishlardi. Ana shu janglarda birida shu tobutni oldirib qo'yishadi. U tobut ularda birligini ramzi edi. Tobut qo'lidan chiqib ketgandan keyin podsholarning ham e'tibori qolmadi. Yurtidan so'yib haydab chiqarishdi ularni xor qilib, amaliqlar. Sahroga haydab chiqardi, o'zini vatanidan haydalishdi. Va favzo boshlandi. Boshbadoqsizlik, itoatsizlik, hech kim hech kimga quloq solmay qo'ydi. Ular mana shunday bir xorlikda bir muddat yashashdi. Va bu holat ana shu favzo, mana shu tartibsizlik, boshbadoqlik Alloh tomonidan ularga berilgan bir balo ekanligini tushunishda asta-sekin Allohga yolvorisha boshlashdi. Alloh taolo bu safar Shamuel alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Bu yana Shamon deyiladi, arabchada Ismoil deyiladi, mana Samuel deymiz mana ingliz tilida. Bizda hadislarda keltirilgani Shamuel alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Shamuel alayhissalom Allohga ularni da'vat qildi, qavm xor bo'lganligini ko'rdi. Najot faqat Alloh taoloning payg'ambarga itoat qilish bilangina bo'lishligini tushundida, asta-sekinlik bilan Shamuel alayhissalomga itoat qilishni boshlashdi. U kishini da'vatini qabul qilganlardan keyin Banu Isroil aytdiki: "Ey Shamuel, sen bizga boshimizni bir qilib, bizni birlashtirib, amaliqlarga qarshi urushga boshlab boradigan podshohni tanlab bermaysanmi? Bizga podshoh kerak bo'lyapti" deyishdi. Alam tara ila mala'i min bani Isroil min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum. إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Banu Isroildan bo'lgan malolarni ko'rmaysizlarmiki, Musodan keyin yashardi ular. O'zlarining payg'ambarlariga Alloh yo'lida jang qilishligimiz uchun bizga bir podshohni tanlab bermaysanmi deyishdi. Yusha alayhissalom bilan Shamvel alayhissalom o'rtasida 460 yil o'tgan edi. Yana biz hozir qissani boshida Yusha alayhissalom Baytul Maqdisni oldi dedik. Endi hozirgi gapirayotgan vaqtimizgacha 460 yil vaqt o'tdi. Qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Agar sizlarga sizlar so'rayotgan jang jihod farz qilinsa, gapinglardan qaytib itoatsizlik qilarmikin sizlar? Shundan qo'rqaman dedi. O'zlari so'rayapti. Bizga podshohni saylab bersin Alloh, u bizni amaliklarga qarshi boshlab borsin. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Nimaga urushmaymiz? Nimaga orqaga qaytamiz? Axir bola chaqamizdan mahrum qilishdi, yurtimizdan haydab chiqarishdi. Nimaga borib urushmaymiz? Bizga podshohni saylab bergin deyishdi. Amaliklar Quddusdan haydab chiqarayotganda Buxtu Nassor degan bir zolim podshoh bo'ladi, ularning podshohi ularni hatto xorlab, so'yib, qolganlarni Baytul Maqdisdan haydab chiqarganlar. Mana shu narsaga ishora qilishyapti. Yurtimizdan haydaldik, bola chaqamizdan mahrum bo'ldik, nimaga urushmaymiz? Alloh taolo Shamvel alayhissalomga ana shu jihodni farz qildi. Falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallohu alimun bizzolimin. Qachonki ularga ana shu qitol, jang, jihod farz qilinganda juda ko'pchiligi itoat qilishdan bosh tortishdi. Faqat ozginasi Shamvelga itoat qildi. O'zlari ixtiyori bilan so'rashgandi bu narsani. Lekin Alloh tomonidan kelganda itoat qilishdan bosh tortishdi. Mana Banu Isroil Misrdan chiqqan paytda adadi qancha edi ularda? 600 ming edi. Oradan qancha yil o'tdi? 500 yil o'tyapti. Chunki 40 yil sargardonlik bor, Yusha bilan Shamvel orasida 460 500 yil o'tdi. Endi bularda soni millionlardan oshib ketdi. Ana shu bir necha milliondan oshgan yahudiylarning ichidan birodarlar 8 mingta odam payg'ambarga itoat qildi, jihod qilishlikka rozi bo'lib chiqishdi. Millionlardan 8 mingta chiqdi. Sanab turinglar, bu yana elanadi bular. Millionlardan 8 mingta ajrashib chiqdi. Ular aytishdi, bizni jangga boshlab boradigan podshohimiz qani dedi. Shunda Shamil alayhissalom Alloh sizlarga Tolutni podshoh qilib sayladi dedi. Tolut bu kambag'al odam edi. Teri oshlaydigan ko'nchi edi. Jussasi yo'g'on, hikmatli, hakim odam edi. Lekin Yahudaning bolalaridan emas edi. Podsholar doim Yahudadan bo'lib kelganligiga o'rganib qolgan yahudiylar yo'q. Bu qabul qilaymiz buni dedi. Birinchidan Yahuda emas dedi. Yahudaning bolalaridan emas. Ikkinchidan kambag'al ekan dedi. Itoat qilmaymiz dedi. Undan tashqari uni Alloh tanlaganligini qayerdan bilamiz? Sen bizga rost gapiryapsanmi? Yolg'on gapiryapsan. Bu payg'ambarga qilayotgan muomalasi bularda. Va qala lahum nabiyyuhum innalloha qad ba'atha lakum Taluta malika. Talutni podsho qilib saylab deganda ular e'tirof bildirishdi. Qalu anna yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Yahudaning bolalari, ha biz dedi podsholikka da'vogarlar dedi. Uni ustiga kambag'al, uni ustiga Yahudaning bolalaridan emas. Qala innalloha astafahu alaykum va zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Uslarda Alloh taolo ularni sizlarning ichida uni tanlab oldi. Jismda va ilmda sizlardan ustun u dedi. Albatta puli baland bo'lishiga shart emas deyapti. E'tibor beraylik shunga. Falonchilardan emas, puli ham yo'q deyapti. Ya'ni insonlarda dunyoda bir-biriga qo'yadigan o'lchovini past balandligi shu narsa bilan-da, falonchilardan bo'lish kerak va nimasi bo'lish kerak? Puli bo'lish kerak. Alloh taolo bu narsaga qaramas ekan. Inna akramakum indallohi atqokum. Sizlarni meni huzurimda dedi Alloh taolo, hurmati balandinglar mendan ko'proq qo'rqaninglar dedi. Bu olimlar, puldorlar, chiroyli esligilar demayapti. Mendan ko'proq qo'rqadimi? O'sha men uchun hurmatli deyapti Alloh taolo. Alloh vallohu yu'ti mulkahu man yasha vallohu wasi'un alim. Alloh mulkini xohlagan bandasiga beradi. Alloh xohlaganini qiluvchi bo'lgan zot. Qavm unamadi. Podshohlik qabul qilmaymiz buni dedi. Shunda Shamil alayhissalom agar uni podsholigiga hujjat keltirsam, itoat qilasizlarmi? Ular ha deb javob berishdi. Yakumut tabutu fihi sakinatun min robbikum va baqiyatun mimma taraka al Musa va al Harun tahmiluhu al malaika inna fi zalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Uni dedi Alloh taolo. Alloh tanlaganligining belgisi sizlar yo'qotib qo'ygan tobutni farishtalar ko'tarib kelib oyog'inglarning ostiga qo'yadi dedi. Haqiqatan qarab turishdi, oldirib qo'ygan amalchilarda qo'lda qolib ketgan tobut osmondan uchib keldi. Uchib Banu Isroilning oldiga qo'ndi. Uni farishtalar ko'tarib kelgan edi. Albatta ular farishtalarni ko'rmadi. Shundan keyin itoat qilishdi. Tog'ni ko'tarib bostirib yuboraman degandan keyin itoat qilishdi. Ya'ni bu qavmni kimligini ko'rib qo'yaylikki, faqat mo'jizani keltirganda, halok qilishligi ro'baro qilinganda o'lishlikdan qo'rqib itoat qilinyapti. Talut bil junubi qala innalloha mubtaliikum bi nahr. Talut mana podsho dedik, Shamvel alayhisalom ular bilan birga Falastinga qarab qayta nima qilishdi? Yo'l olishdi. Bu yo'lida mana Urdun va Falastin, Iordaniya bilan Falastin o'rtasida bo'lgan Urdun daryosi ro'baro kelishdi. Bir-birimizni hurmat qilaylik birodarlar, telefon qo'yayotganlar. Mana shu Urdun daryosi bilan ro'baro bo'lishdi. Alloh taolo bularni bir sinadi. Uzoq muddat yurishgan, issiq chanqashgan, kim suvdan bir hovuchdan oshiqcha ichsa, qolsin, men bilan bormaydi dedi. Imtihon qattiq bo'ldi. Chanqab kelgan, issiq, uzoq muddat suvni tepalab o'tadi, lekin bir hovuchdan ochiq ichishlikka ruxsat berilmadi. Faman shariba minhu falaysa minni va man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Suvga kelishdi, bir ho'plam ichib to'xtata olmay qoldi o'zlarini. Ichib yuborishaverdi. Millionlardan 8000 ta chiqdi. Endi 8000 tadan 313 ta yoki 314 ta odamgina qoldi. Alloh nima qilyapti? Subhanalloh. Buxoriyda rivoyat qilingan Baro ibn Azib roziyallohu anhu aytadi, Rasulullohning sahobalari gaplashib turardik bir-birimiz bilan. Biz Badr ahli Tolut bilan birga yo'lga chiqqan qo'shinni biriga bir to'g'ri kelamiz deyishdi. Ular ham 314 ta edi, biz ham 314 tamiz dedi. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jalut va junudihi. Milliondan 8000 ta chiqdi. Ajradi. Alloh taolo shuni ajratyapti. 8000 tadan 314 yoki 313 ta odam chiqdi. Jolutni qo'shiniga ro'baro bo'lishi daryo kesib o'tgandan keyin Jolut bu ana shu ro'parasidagi Baytul Maqdisni egallab turgan Amaliklarning podshosi edi. Jolut uni qo'shinini ko'rgan paytda ular aytishdiki, la taqatana al-yawma bi Jalut va junudi. Tolutga bizni bugun yengishlikka quvvatimiz yetmaydi, toqatimiz yetmaydi deyishdi. Bular qancha ming masofadan, qancha minglagan metr masofa, kilometrlarga masofadan yurib kelishdi. Ya'ni 314 ta charchagan, qurol aslahalari ham zo'r emas. Endi amaliklar chiqdi u yerdan Jolutning boshchiligida. O'zining uyidan chiqdi. Tayyorgarligi zo'r, qurol aslahasi ham joyida, yana bo'ylari ham Banu Isroilga qaraganda bir necha barobar baland. Ya'ni g'alaba tamomiy ana shu Jolut tomonda. Birodarlar, g'alaba sonni ko'pligi bilan, tayyorgarligini ko'p qattiqligi bilan bo'lmaydi. G'alaba iymon bilan bo'ladi. Shunday emasmi? Hayotimizda bir ba'zi bir o'rinlarda biz men qilaveraman uni deymiz, ha u bunday qilib qo'yaman deymiz, lekin qila olmay qolamiz. Kam min fiyatin qalilatin g'alabat fiyatan katiratan bi iznillah vallohu ma'as sobirin. Milliondan 8000 ta chiqdi. 8000 dan 313 ta chiqdi. Endi 313 tadan tizzasi qaltirayapti ro'para-ro'para bo'lganda. 313 ta nima bo'lyapti? E'lanyapti birodarlar. G'alabaga loyiq odamlar qolyapti u yerda. G'alabani ko'tarishlikka, g'alabaga haqli bo'lgan odamlarni Alloh taolo qoldiryapti. 313 tasi qaltiradi tizzalari. Shunda albatta Parvardigoriga bir kun yo'liqishiga iymon keltirgan ba'zi kishilar aytishdiki, "Ey, una demanglar. Qancha-qancha oz jamoat Katta jamoatni Allohning izni bilan yenggan-ku. G'alaba Alloh sobirlar bilan birga bo'ladi. Albatta Alloh taolo sabr qiluvchilar bilan birga dedi. Badrda qancha edi musulmonlar? 313 ta 314 ta edi. Mushriklar qancha edi? 1000 dan ortiq edi. Lekin shu 313 ta odam Allohning buyrug'iga labbay deb turib berdi, Alloh taolo minglagan farishtalar tushirib qo'ymadimi? Demak, Alloh taolo qodir bandasiga yordam berishga, lekin bandalar bu yordamga loyiq bo'lish kerak. Banda so'raganini Alloh taolo berishga qodir, lekin bandasi bu narsani olishga loyiq bo'lish kerak. Shunday emasmi? Biz duo qilyapmiz, so'rayapmiz, uni ber deyapmiz, buni ber deyapmiz, lekin shuni olishga loyiq bo'lgan kimsa Alloh taolo shunday berib qo'yadi o'zi. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Taqvo qilgan bandasini har qanday mushkuladan chiqib ketadigan yo'lini ko'rsatadi Alloh va kutmagan joydan nima qiladi? Rizqini berib qo'yadimi? Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Allohga tavakkul qilgan, Allohga suyangan kishini g'amini hal qilish kim zimmasiga edi? Ibrohim alayhisalom bir aytganda nima dedi? Hasbunalloh dedimi? Allohga suyandik dedi. Allohdan boshqa ishonadiganimiz yo'q bizi dedi. Alloh bunaqa bandasini Jabroil alayhisalomga ham, yomg'ir farishtasiga ham qo'yib qo'ymadi ishini. Kimlar himoyasiga o'tdi Ibrohim alayhisalomda? Alloh bunaqa bandasini birovga qo'yib qo'ygani yo'q. Uni kuydirish kerak bo'lgan o'tda jannat bog'i yaratib qo'ymadimi? Bu kishilar, bu anbiyolar, bu sahobalar Allohning mana shunday yordamiga loyiq odamlar bo'lgan. Ularda qalbida Allohdan boshqa muhabbati bo'lmagan. Dunyo matosi kelsa, xursand bo'lib, ketsa, xafa bo'lmagan bizga o'xshab. O'shancha Alloh taolo duosini shart ijobat qilavergan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mushriklarni karvonini yo'lini to'sgani chiqqan edi Badr g'azotida 314 ta odam bilan. 2 dona tuya bo'lgan ekan. Qaysi odam urushga chiqsa 2 dona tuya bilan chiqadi. Ular faqat karvonning yo'lini to'sgani chiqishgan edi. Lekin bu yerdan Quraysh 1200, 1500 har xil rivoyatlar bor, 1000 tadan oshiq jangga tayyorlangan holda qo'shin bilan keldi. 3 barobar ko'p soni. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ashiru ilayya ayyuhannas 314 ta sahobasini o'tkazib olib, maslahat beringlar, endi nima qilamiz deyapti. Nimaga so'rayapti? Payg'ambarimiz Madinaga ko'chib kelishligida ansorlardan bayat olgan Madinalardan. Madinaga borsam, sizlar meni molingizda, joningizda, xotin bola chaqangizda himoya qilgandek himoya qilasizlar degan va'dasini olgan edi. Endi bu Madinadan tashqarisida bo'lyapti. Endi tashqarida bo'ladigan urushga, "Ya Rasululloh, biz sizga Madinada himoya qilamiz deganmiz. Tashqarida demaganmiz" degan tushuncha bo'lmasligi uchun so'rab olyapti. Maslahat beringlar, nima qilamiz deganda Abu Bakr turadi, urushamiz deydi. Umar turadi, urushamiz deydi. Miqdod roziyallohu anhu turadi. Mana aytdik. Ya Rasululloh dedi turib. Ha biz Banu Isroil Musa alayhissalomga bor, sen Robbing bilan o'shalarga qarshi urushaver, biz mana o'tirib turamiz demaymiz. Balki aytamizki, boring ya Rasululloh, borib ular bilan urushing. Albatta biz sizlarning yoningizda turib urushamiz deymiz dedi. Ibn Mas'ud aytdi-yu, ana shu gap uchun butun dunyoda almashib yuborardim agar meniki bo'lganda shu so'z dedi. Sa'd ibn Mu'oz aytdi, ya Rasululloh dedi, bizga ishora qilyapsizmi dedi. Ansorlarga Madinani bu gapirgan hammasi Makkaliklar edi. Madinadan kutyapti dedi payg'ambarimiz. Bu bizdan kutyapsizmi javobni dedi. Allohga qasam sizni bergan zotga. Agar Berakul G'imatgacha 14 ta qabila bor deydi. Islomga qarshi. O'sha yoqqa bor desalar, o'sha yoqqacha biz bilan borib urushamiz deydi. Alloh buyurgan ishni qiling. Shunda Alloh akbar deb payg'ambarimiz g'alaba yoki karvonni qo'lga kirishligini ikkita bashoratni bittasini aytadi. Shu o'sha bir payg'ambarimizni himoyasida payg'ambarimizni ko'magiga o'tishga loyiq bo'ldi, Alloh taolo farishtalar tushirib qo'ydi. U bekorga tushgan bu farishtalar. Soniya ovozida mag'lub bo'lish ham tayin bo'lib turdi, lekin osiy bo'lishini xohlamadi, Alloh taolo g'alabani berdi. Bular ham xuddi shunday bo'lib turibdi. 314 odam minglagan, ehtimol 10 minglagan, jussasi ham katta, qurol aslahasi ham zo'r bo'lgan amalliklarga ro'parasida turishibdi. G'alaba adab bilan emas, iymon bilan bo'lar edi. Shamil, Tolut va solih kishilar qolganlarni iymonga chaqirdi va qavm sobit turdi. Ana shu 314 dan ichida ham yaxshilari bor edi, shular qavmini sobit turishlikka chaqirdi. Ikki qo'shin bir-biriga ro'baro keldi. Shunda ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ular ana shu Jolutni ro'parasiga kelgan paytlarida aytishdiki, Parvardigoro bizlarga sabrni bergan, qadamlarimizni sobit qilgan va kofir qavm ustidan bizni g'olib qilgan. Jolut ularning podshohi edi. Ular ichidagi eng jussasi yo'g'on edi, eng kuchli edi. Tayyorgarligi ham zo'r edi. Chiqdi-da, "Man yubariz" dedi. Kim men bilan yakka-yakka urushgani chiqadi dedi. Ya'ni u davrlarda urushini tartibi bittadan polvonlari chiqaradi, ikkitadan urushib, o'zini askarini ruhini ko'tarishlikka chiqishar edi. Jolut o'zi bu amaliqlar yo'g'on jussasi. Ha, bular kichkina. Jolut ularning ichiga yana yo'g'ona. Kim men bilan urushadi yakka-yakka dedi. Banu Isroil qo'rqdi, hech qaysi chiqmadi. Shunda Tolut aytdiki, kim chiqadi unga dedi. Shijoatlantirib, agar kim chiqsa, men qizimni unga beraman, mendan keyin podsho bo'ladi dedi. Qaysi davlatga podsho bo'ladi? Agar tirik qolsa, ya'ni musulmonda tafovut degan sifat, haligi ruschada optimizm deydi. Kelajakdan faqat yaxshilikni umid qilish kerak musulmon odam. Pessimist deydi, mana kelajakka yomon nima bunaqa bo'lmaydi, unaqa bo'lmaydi. Musulmon doim yaxshilikni umid qilishi kerak. Musulmon o'sha bo'lish kerak bo'lgan sifat. Bu safar bo'lmadimi, keyin safar albatta bo'ladi. Bu safar gapim olmadimi, keyin safar albatta oladi. Musulmondan ko'ngli cho'lmasligi kerak. Ya'ni bu optimizmni cho'qqisini ko'ring. Bularning soni ko'p, bularning soni oz. Bular yo'g'on, bular kichkina. Agar tirik qolsak deyapti. Qizimni beraman, aniq aytayapti. Kim chiqsa, qizimni beraman, mendan keyin nima bo'ladi? Kim ishonadi bunga? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilgan paytda orqasidan 100 ta tuyaga mukofot qo'ydi mushriklar. Tirigi va o'ligiga 100 ta tuya dedi. Eslaylar shu davrda. Yurtidan quvg'in bo'lgan, qochib ketayotgan Rasululloh bilan Abu Bakr orqasidan Suroqat ibn Malik tushdi. Payg'ambarimizni ko'rdida 100 ta tuyani mukofoti top bordi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday qo'lini ko'targanda oti qumga botib qoldi. Suroqa qo'rqib ketdi, Muhammad qo'yib ol meni dedi. Qo'yib olsang senga tegmayman dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ishora qildi. Qumdan chiqdi, oti orqaga ketyapti turib, 100 ta tuya dedi. Yana orqasiga soldi. 2 marta, 3 marta shunday qilganda payg'ambarimiz aytdiki, "Ey Suroqa" dedi. Senga Kisroni bilezuylari qanday yarasharkin dedi. Bu kelajakka bo'lgan umidni qarang. Kelajakdan yaxshi narsa umid qilish qarang. O'zini yurtidan quvg'in bo'lgan, qochib ketayotgan odam o'sha davrdagi eng kuchli ikkita davlatni podshosini qo'lidagi bilaguzugini va'da qilyapti. Bu kelajakdan umid qilishni ko'ryapsizmi? Musulmondan kelajakka umid bilan qaraydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir odam kelyapti, Rasululloh, dunyo fisq fujurga, ma'siyatga, gunohga to'ldi, zulmatga dedi. Payg'ambar alayhisalom to'g'ri aytdingiz dedi. Halidan chiqib ketdi. Sahobalar o'tirishdi. Orqasidan bittasi keldida, "Ya Rasululloh, dunyo iymonga, nurga, taqvoga to'ldi" dedi. To'g'ri aytdingiz dedi. U ham chiqib ketdi. Yana sahobalar, "Ya Rasululloh, bir vaqtda o'zida ikki xil odam ikki xil gap gapirsa, ikkalasiga ham to'g'ri aytdingiz dedingiz" deganda, "Ha" dedi. Ikkovi ham haq dedi. Har bitta odam dunyoga o'zini ko'zoynagi bilan qaraydi dedi. Tushunarlimi? Kelajakdan yaxshi narsani umid qilgan odam yaxshilikni ko'raveradi. Kelajakda bir narsani umid qilmayotgan odam bo'lmayotganligini ko'radi, minusni ko'raveradi. Musulmondan plyusni ko'rish kerak, birodarlar. Bu ana shu boya aytganimiz kelajakka yaxshilik bilan qarash, optimist bo'lish kerak musulmon odam. Yaxshilikni kutish kerak doim hayotdan. Endi bo'lmaydi endi, shuncha yil harakat qildik, shuncha kutdik, ha bo'lmadi. Endi mana qilish kerak, unaqa emas akalar. Ana shu mendan keyin podsho bo'ladi deb shijoatlantirgandan hech kim chiqmaydi. Bir eng ichidagi yosh yigit chiqib keladi, 16 ga kelgan bo'ladi hali yigit. Pastda bo'yli bo'ladi. Bu kichkinalarning yana kichkinasi. Bu Dovud alayhissalom bo'ladi, birodar. Mana Dovud alayhissalomning qissasiga yetib keldik. Ana shu podsho bo'lguncha bo'lganini aytib qo'yamiz. Keyingi darsda mana shu qissalarning eng shirinlaridan bittasi Dovud va Sulaymon alayhissalomlar qissasini gaplashamiz inshaalloh. Dovud alayhissalom 16 yashar yigit bo'ladi. Pastda bo'yli, ko'zlari ko'k, sochlari siyrak, qalbi toza shunday bir yigit bo'ladi. Dovudning qo'lida, alayhissalomning qo'lida miqlo degan qurol bo'ladi. Miqlo bu haligi yoshligimizda kamarni uchiga karchikani tosh qilib aylantirib otardik, shunga o'xshagan narsa bo'ladi. Uzun ip, uchiga ozgina qayish baylangan, tosh solib aylantirib turib uloqtiriladigan bo'ladi. Jolib turib o'rasiga chiqqanda, "Ey bola" deydi. "Sen kimsan?" deydi. "Qo'y" deydi, "Kichkina ekansan, seni o'ldirgim kelmayapti" deydi. Desa, Dovud alayhissalom boyaga tafaul degan sifat. Optimist. Seni o'ldirging kelmayotgan bo'lsa, men o'ldirgim kelyapti seni deydi. Shunda Jolut jahl qilib ustiga yuradi. Dovud alayhissalom qaranglar birodarlar, bu sababda. U g'alabani beradigan, mag'lubiyatni beradigan Alloh. Qarang, o'sha kichkina odam nima qila oladi uni? Nimasiga ishonyapti bu? Iymoniga Robbisiga suyanyaptimi? Bizni zolim qonundan g'olib qildi, duo qildimi? Shu musulmondan shu duoni qilib turib, qo'lidan kelgan harakat qilib qo'yadi. Uchta mancha tashlab turib, birodarlar. Miqloga solib aylantirib otganda peshonasiga tegib ketgan ekan cho'g'i. Peshona mana insonni tomirlar, nervlarini to'planadigan joyi. Shu uchta tosh o'ldirgan ekan Alloh bizni bilan. Urushning boshida narigi qo'shinni qo'mondoni o'lik bo'lib yerga yiqildi. Narsani otsanglar, narsani uloqtirsanglar, uni men uloqtirdim demanglar deydi Alloh. Uni biz uloqtirdik deydi. Men odam qilib qo'ydim uni. Men pardashiga o'tib. Men akalar, sizni kim odam qilib qo'ydi o'zi aslida? Men odamni o'qitib qo'ydim. Men qo'liga berdim. Men olib borib qo'ydim. Sen hech narsa qilmading. Sen olib borib qo'ymasang mashinangda boshqasi olib borib qo'yardi ekan. Faqat Alloh senga berib shu olib borib qo'yish deydi. Tushunarlimi? Men desa musulmon odam yutkizib qo'yaveradi. Shayton kirib kelaveradi men desa. Biz men demaymiz. Musulmon odam men demaydi. Allohdan. Hatto satajiduni inshaalloh minas sobirin dedi Ismoil alayhisalom. O'g'lingiz, men sizni so'yaman o'g'lim, nima deysiz desa, nima deyapti? O'zidagi bo'lgan sifatni Allohga suyab turib aytyapti. Alloh xolasa, endi nima qilaman? Sabirligimni ko'rasiz deyapti. Men chidayman, gap yo'q demayapti. Men uyimda bor, beraman, aniq musulmondan o'ziga ishonmaydi, Robbisiga ishonadi. Dadasiga ham, qaynotasiga ham ishonmaydi. U birovdan umid qilmaydi, birovdan ta'ma qilmaydi, birovdan qo'rqmaydi, birovga ishonmaydi. Tushunarlimi? Bu Davud nimaga ishonib chiqdi? Va qatala Davud Jalut. Amaleklar orasida parokandalar yuz berdi. Tolut qo'shini hujum qildi, 314 ta odam mag'lub qilib tashladi narigi minglagan qo'shinni. Bitta eshikdan kirib qo'yinglar, qochib ketadi ular deganida. Shu eshikni ochib qo'yinglar, sababni qilib qo'yinglar deb yo'q deyishdi. Chiqib ketsa kiramiz deb Alloh taolo 40 yilga harom qildi. Endi bu 314 odam bitta sababini qilib qo'ydi, Alloh taolo g'olib qo'ymadi ularni. Demak, g'alaba Allohning qo'lida. Davud Jalut Allohning izni bilan, birodarlar, yengib tashlashdi ularni. Va Davud Jolutni o'ldirdi. Davud alayhissalom Tolut vafot qilgandan keyin uni qiziga uylandi. Atahullohul mulka val hikmata va allamahu mimma yasha. Alloh taolo unga mulkni va hikmatni ato etdi va o'zi xohlagan narsasini o'rgatdi. Yusha alayhissalomdan 460 yildan beri jamlana olmayotgan podshohlik bilan payg'ambarlik Davud alayhissalomning qo'lida jamlandi. Davud alayhissalom o'zining zamonasini ham podshohi, ham payg'ambari, ham qozisi bo'lgan edi. Bitta davlat, bitta ummat, bitta payg'ambar. Alloh taolo Davud alayhissalomning mulkini mustahkam qilib berdi. Davud ibn Aysha, Yahuda ibn Yaqub alayhissalom. Inshaalloh mana bugun sizlar bilan Musa alayhissalom va Davud alayhissalomlarning o'rtasida kelgan payg'ambarlarni suhbatlashgan bo'ldik. Va Alloh bilan xulosamiz, g'alaba faqat Allohga bo'lgan iymon bilan bo'ladi. Maqsadga musulmon odam optimist bo'lganda, kelajakdan yaxshi narsani umid qilgandagina yetadi. Inshaalloh keyingi suhbatda Davud va Sulaymon alayhissalomning qissasini gaplashgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.